Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun sizlarga bitta chiroyli uyni ko'rsatib beraman. Uyimiz vokzal, o'sha hamma so'raydigan hududdan, vokzal hududida bo'lyapti. 5 qavatlik yangi domni 3-qavatida joylashyapti. Kadastr bor, 111 metr kvadrat, skvoznoy planirovkada. Xo'p, bir boshdan tomosha qilamiz. Bu uyimizning kirish eshigi. Bu yerda holda mana shunaqa mebel qo'yilgan va bu tomondan tomosha qilamiz. Kirganimizda, demak, mana bu tomonimizda ikkita alohida sanuzillar joylashgan. Tez ko'rsatishga harakat qilamiz. Marhamat. Suv gaz svetli endi vokzal hududini aytmasam ham bo'laveradi. Uz gazoil zapravkasi orqa tomonda, demak, mo'ljallar yana Gamamed klinikasi bor. To'liq kafilda bo'lyapti. Uyga kirib shundoq maza qilib yashash kerak. Marhamat, ota-onalar yotoqxonasiga o'tamiz. Ko'rishingiz mumkin, duxspanli kravat, lekin qandillariga bor, yaxshi gap yo'q. Tremolari bor va garderobni shkafingiz bor. Marhamat, ko'ring. Ham domni oldida, ham domni orqasida derazalar joylashgan. Polla parketda suv, sovuq suv umuman muammo emas. Endi hozir ayollarimiz sevib qoladigan bitta xonaga kiramiz. Buni qaranglar. Maza qilinglarmi? Qarang, qanday chiroylikkina oshxona, oppoqqina, xolodilnik kattasidan qo'yilgan. Oshxona mebellari oppoqqina, gaz plita vытяжкалari bor. Bitta duxovka, mikrovolnovka qo'yib bo'lar ekansiz, tamom. Qolgan hammasi ideal. Stol hammasi joylashgan, duxkontrolni kotel shkafni ichida. Bu yerda ham hamma narsa oqqa urg'u berilgan, bitta xolodilnik qora bo'lib qolibdi-da. Xo'p. Navbatdagi xonasini ko'ramiz, do'stlar. Uyimizda umumiy maydoni 111 metr kvadrat ekan. Samarqand shahar vokzal hududi. Bolajon yotoqxonasi, glukhoy tushyapti deraza, через zal tushadi yorug'lik. Bu yer ham chiroyli qilib ta'mir qilingan. Endi mehmonxona. Mehmonxona juda ham zo'r, chunki mehmonxonaning o'zida ikkita deraza joylashyapti. Demak, bu yerda yumshoq mebellarni ko'rishingiz mumkin, stullarimiz bilan va mana shunaqa chiroyli qandillar ham bor. TV zona alohida dekorativ qilingan va juda ham kattagina Samsungdan televizor o'rnatilgan. Konditsioner bor. Mana shu uy sotiladi o'rtoqlar. Vokzalda, Uzgazoilda narxi $109,000. Yana kelishiladigan joyi bor. Faqatgina narx pulga sotilyapti ekan. Qiziqqanlar ekrandagi raqamlarga telefon qilamiz. Hammaga mana shunaqa chiroyli uylar nasib qilsin.